Kameralar bor ekan, bermaysizlarmi ma'lumotni? Bu bizni vazifaga kirmaydi deyapti. Kamera nimaga qo'yilgan? Hozir 100 ming so'm, 200 ming so'm, 500 ming so'm shtrafni kelasi bir kunda chiqarib olyapti shtrafni. Odamlarning xavfsizligiga qarayapti. Odam shunchalik tanga bo'lib ketdimi bizning hayotimiz? Xuddi o'sha joyda avval ham yo'l transport hodisalari sodir bo'lganmi? Bo'lgan, ko'p bo'lgan. Bu yerda hozirgi kunda ham svetofor qo'yilishidan oldin borsangizlar, hamma 5 metr oldin odam yo'q bo'lsa ham to'xtaydi avariyni yoqib. Mashinani urgan paytda odamlarni 4 kun kutdik. Hech qanaqa nima yo'q-da, natija yo'q. Malibu mashina 511 ZZZ nomer 97-yil bola, 28ga kirgan bola. Shunchalik bir to'q oiladanmi yo yeridan oyog'i uzilganmi yo bitta Malibu bir bilmayman o'zini bir osmonda yuribdimi bir bilmayman kosmonavtmisan sen. Trassami u yer 60 kilometrdan u yoqqa o'ta olmaymiz hozir. Undan ham zo'r mashinangiz bo'lsa. Kamerani qarayapman, orqasida yana bitta qora mashina sekin reski sekundda ikkinchisi to'xtayapti. Xulosa qildimki, birga kelgan mashinada bu. Qarasiz BMW. Keyin o'zi orqa varat eshitdim 017 nomerli BMW, qora BMW bo'lgan. Bu yerda aniq o'zi xulosa qilasizki, bular bu yerda musobaqa o'ynab, drifting qilib kelgan bolalarda. Poyga o'ynashayotgan bo'lganda, Malibu bilan BMW poyga bo'lgan. Keyin xulosa bo'ladi, ko'nglim to'g'ri bo'ladi, kamera bor-ku, yozib olgan-u. Tergovchiga ham aytyapman, kameradan ko'rmaymaysizmi?